Assalomu alaykum. Sizni kanalimizda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Bugun inkubatsion tuxumlarni qancha, qanaqa saqlash kerakligini o'rganamiz. Tuxum yig'ayotgan bo'lsak, qanaqa tuxumlarni jo'ja oshirish uchun yig'ishni ko'rib chiqamiz. Birinchidan, tuxum maramirmasligiga e'tibor berishimiz kerak. Ana rasmda ko'ryapsizlar, tochka-tochka dog'lari bor. Bu tuxumni inkubatsiyaga qo'ysa bo'ladi, lekin tuxum po'chog'i yupqa bo'lgani uchun tuxum qizib qolish, ya'ni palada bo'lib qolish ehtimoli bor. İkincidən, tuxum bütünlüyü etibar verişimiz gerek. Üçüncüdən, tuxumun şəkli etibar verişimiz gerek. Katta, kiçikine, dumalı, uzun çalıgı. Dördüncüdən, tuxumun taşıştı, lıqılamasılığı etibar verişimiz gerek. Beşincidən, tuxum yapışkan nərsəli bozu, onu tazalab taşab, inkubatorga, yoki tovuğa qoyışımız gerek. Bu rasmda tuxum ichida jo'ja qanaqa rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Vazdushingdan chiqqan tomir ko'rasizlar, jo'ja shu orqali nafas olib rivojlanadi. Bu mo'jiza. Endi inkubatsion tuxumimizni necha gradusda qancha saqlashni ko'rib chiqamiz. Gradus 8-12, namlik 35-55 bo'lganda 30-35 kun saqlasa bo'ladi. 12-18 40-55% namli bo'lganda 23-30 kun saqlasa bo'ladi. 18-22 40-60% namli bo'lsa 12-15 kun saqlasa bo'ladi. 22-26 40-60% namli bo'lganda 6-7 kun saqlasa bo'ladi. Bu jadvalda inkubatsion tuxumimizni qancha saqlash gradusga bog'liligini ko'rishimiz mumkin. Endi tuxumni qayerda saqlash kerakligini o'rganamiz. Tuxumni ko'pchilik podvalda saqlaydi. Bu to'g'ri. Lekin azgincha namlikni ko'tarib qo'yish kerak. Uning uchun idishga suv qo'yib qo'yishimiz kerak. Yana e'tibor beradigan narsamiz, podvalda turganda ham gradusga e'tibor berishimiz kerak. Gradus ko'tarilib tushib ketishi kerak emas. Endi amalda ko'rib chiqamiz. Mana yig'ib qo'ygan svetli bramamizni tuxumi, uni yaxshilab artib, tozalab olamiz mikroblar o'lishi uchun. Endi ruchnoy avoskop yasab, tuxumimizni maramir masligini tekshirib olamiz. Mana oddiy shlanga yoki turbadan foydalansak bo'ladi. Unga telefon fonarigini qo'yib, avoskop qilib ishlatsak bo'ladi. Endi tuxum qo'yib ko'ramiz. Antenna tarafi ko'rinayotgan bo'lsa, maramir ekan. Uni inkubatorga qo'ysak bo'ladi, lekin ochib chiqish foizi pastroq bo'ladi. Chunki qolgan tarafi maramirmas ekan. Mana yana bitta tuxum qo'yib ko'ramiz. Bu tuxumimiz yaxshi ekan. Endi bemalol qo'ysak bo'ladi. Mana tozalab oldik. Endi tuxumni qanaqa yig'ishni ko'rib chiqamiz. Tuxumni uchki tarafini pastga qilib yig'ish kerak, chunki vazdushnik tepada bo'lgani uchun vazdushnik yuk tushmaydi. Agar bunaqa yig'sak, vazdushnik yuk tushib, vazdushnik ezib qo'yishi mumkin. Endi bundan kichkina kotdan maramir tuxumlarni olib tashlaymiz. Mana bu kichkina tuxumimiz. Bundan jo'ja chiqadi, lekin jo'jasi kichkina bo'ladi. Ota-onasidagi katta bo'lmasligi mumkin. Ana bu normal tuxumimiz. Yonidagisi bu kichkina bu, bundan jo'jasi ham kichkina chiqadi. Endi maramirni ko'rib chiqamiz. Mana maramirimiz. Bu shakli ham ni standart. Ular ham qadr-budur bo'lgani uchun Neyim inkubatorga qo'yishni tavsiya qilmaymiz.
standart tuxumdan olib qoldik. Endi bu yog'ini inkubatorga qo'ysak bo'ladi. Endi bedana tuxum misolida ko'rib chiqamiz. Bu tuxum sog'lom bedananı, sog'lom tuxumi. Buni bemalol inkubatorga qo'ysa bo'ladi. Bu tuxum sog'lom bedananı tuxumi. Endi braklarni ko'rib chiqamiz. Mana bu tuxum juda ham kichkina, rangi ham ko'rinadi. Solishtirib ko'ramiz. Ham kichkina, ham bunaqa tuxumlarni pochog'i yuqqa bo'ladi. Shuncha buni inkubatorga qo'yishni tavsiya qilmaymiz. Buni jizzan braklarini olib tashlaymiz. Ana endi bemalol inkubatorga qo'ysak bo'ladi. Vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.